har birimiz hayotimizda maktab, oliy o'quv yurtiga o'qishga kirish yoki chet tillarini bilish to'g'risidagi sertifikatni olish zarurati bo'lganida test topshiramiz. Test topshiriqlaridagi savollar qanday tuziladi va bu ish bilan kimlar shug'ullanadi? Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Davlat test markazi o'z faoliyati davrida ilk bor jurnalistlar uchun press tur tashkil qildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari esa butun jarayon haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ldi. Jurnalistlar joriy yil test markazida tatbiq qilingan yangiliklar, oliy ta'lim muassasalariga hujjatlar topshirishning yangi tartibi hamda bo'lajak rejalar haqida bilib olishdi. Ishtirokchilar shuningdek testlar va boshqa ish jarayonlari o'tkaziladigan markaz binolariga ham tashrif buyurishdi. Eng qizig'i shundaki, 1993 yildan buyon yopiq hudud hisoblangan test markazining binosida ilk marotaba begonalar kirishiga ruxsat etildi. Avvallari bu binoga faqat jurnalistlar, balki markazning ba'zi xodimlariga ham kirishga ruxsat berilmagan. Testlarni tuzish jarayoni ustida ishlaydigan bir nechta mutaxassislargina kirishga ruxsat etilgan. Masalan, mana bu bo'limda test savollari tuziladi. Mutaxassislarga jami 13 ta turli yo'nalishlar bo'yicha qo'llanmalar beriladi. Shundan keyin bosmaxona bo'limiga tashrif buyurdik. Bu yerda topshiriqlar yozilgan disk kelib tushadi. U darhol bosmadan chiqib, printerlarning o'zi ularni jamlab chiqadi. Bularning barchasi inson omilini kamaytirish uchun o'ylab topilgan. Mutaxassislar press tur ishtirokchilariga abituriyentlar uchun to'plam qanday yig'ilib, muhrlanishini ham namoyish qilishdi. Mana bu xonaga esa faqat bo'lim boshlig'i kirishga haqli. Bu markazning miyasi, u yerda yil mobaynida tayyorlangan barcha test to'plamlari saqlanadi. Test topshiriqlarini tayyorlash jarayoni shu tarzda o'tadi. Xodimlar ish vaqtida uyali telefonlar va internetdan foydalanishmaydi. O'zaro mana shunday ratsiyalar orqali bog'lanadi. Testlarni tuzish, ularni aprobatsiya va tekshiruvdan o'tkazish davrida esa binodan chiqmasdan 2 oy davomida shu yerning o'zida istiqomat qilishadi. Albatta, bu choralarning barchasi birinchi navbatda shaffoflik va xolislikni ta'minlash uchun qo'llaniladi.